Navbatdagi sura Layl surasi. Layl surasi Makka'da nozil bo'lgan o'rta mufassarlardan qasam bilan boshlangan va Layl kechaga qasam 9-chi sura nozil bo'lishiga ko'ra mushafda 92-chi sura. Salkam bir sahifa, ya'ni bir yarim sahifa bilan bir sahifa o'rtasida 21 oyatdan iborat, kalimalari 71 ta, harflari 314 ta. 14-chi, 15-chi sahifalarda kelgan 30-chi juzning. Suraning asosiy nomi Layl surasi. Chunki surada Laylga qasam ichilgan, ya'ni tunga qasam ichilgan. Jabir ibn Samuradan rivoyat qilinadi. Nabiy alayhi salatu vasallam peshinda va Layli va asrda ham shunga o'xshash suralarni o'qirdilar, lekin bomdodda uzunroq qiroat qilardilar, deydilar. Layl surasi o'rta mufassal suralarning oxirgisi hisoblanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Wallayli iza yaghsha, tunning qoplab kelayotgan payti bilan qasam. Ya'ni tunning qorayib borishi bor, mana shunga qasam. Wan-nahari iza tajalla, yorishib kelayotgan kunga qasam. Wa ma khalaqa az-zakara wal-unsa, erkak va urg'ochining yaratilish bilan qasam. Inna sa'yakum lashatta, sizlarning ishlaringiz turlichadir. Alloh subhanahu va taolo qasam ichyapti, tunga, kunga qasam ichyapti va erkak ayol, ya'ni urg'ochi va erkak jinsiga qasam. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo mana shu juftlikni yaratdi, shunga qasam. Nega bunga qasam ichilgan? Chunki bu o'zi katta mo'jiza. Hamma narsaning juft bo'lishi katta mo'jiza. Nega masalan inson nega 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-ta jins emas? Hamma jonzot nega erkak ayol tamam. Chunki mana shu hamma narsani bir juft bo'lishi erkak ayol ikkita jinsdan iborat bo'lishi yaratuvchining bittaligini bildiradi. Yaratuvchi bitta. Agar yana bitta yaratuvchi bo'lsa, u 4-5 ta jinsliklar yaratib tashar edi. Mumkin edi, misol uchun. Alloh subhanahu va taolo o'zidan boshqa hamma narsani juft yaratgan. O'zi yagona o'zidan boshqani juft bo'lishini iroda qilgan. Sizlarning ishingizlar har xil. Birov fa amma man ato va taqo. Birov qo'li ochiq bo'ladi, birov baxil bo'ladi. Kim qo'li ochiq bo'lib taqvodor bo'lsa, iymonni tasdiqlasa, biz unga yo'lni oson qilib qo'yamiz. Ya'ni uni oson ishga muyassar, unga yaxshilikni oson qilib qo'yamiz. Kim amma bakhila va istagna, kim baxillik qilib o'zini behojat tutsa Allohdan, Allohning yordamidan o'zini behojat tutsa ammaman bakhila vastagna va kazzaba bil husna, ya'ni tavhidni, ya'ni go'zallik tavhidni agar u yolg'onga chiqarsa va kazzaba bil husna fasanu yastiruhu lil usra, uni endi qiyin tomonga yo'llab qo'yamiz, ya'ni unga uni qiyinga, qiyin tomonga uni demak yo'naltirib qo'yamiz, ya'ni uning hayoti qiyinchilikda o'tadi va oxirati ham qiyinchilikda bo'ladi. Mana shu oyatlar bilan Alloh subhanahu va taolo ushbu surada siz bilan bizga nasihatlarni qiladi.